Shuni zo'r ekan, nima ish qilar ekan, so'raymizmi? Assalomu alaykum, mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Ramazon aytyapsizmi? Hali iftorlik bo'lmadi-yu. Yo'q, Ramazon Bu aytmayapman. do'stona gap emasmidi? Doston tog'a va jiyan. Aha, tog'a va jiyan. Hozir o'zlari lecheniya olayotgani sababli profilim yurg'izmoqman. Tushib turasizmi? Rahmat. Mashina bo'lasiz. Men katta opalari bo'laman. Mashina yo'q. taqosi bo'ladi. Do'ston qanaqa o'zi yaxshimi? Doston yaxshi. Forumga Hozir qolmay lecheniya olayotgani uchun bu profilim yurg'izib turaman vaqtinchalik. mayli, Opachasi omadli bo'laman. bo'lsin. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Men o'zim mana shunaqa narkoman, qimorboz, alkogoliklarni davolayman. Shunaqa faoliyatim. Yoshligiga nima maslahat berasiz? Shu tema bo'yicha. o'qisin vaqtida nimadir bilan shug'ullansin, bo'sh qolmasa bo'ldi, bekorchilikdan boshlanadi. Bunaqa narsalar. Pul baxt olib keladimi? Yo'q. Materialli narsa hech qanaqa baxt olib kelmaydi deb o'ylayman. Baxt bu xotirjamlikda, xotirjamlik qachonki to'g'ri halol yo'lda yursa bo'ladi. Insonni eng ko'p nima buzadi? Do'stlarmi, pulmi, nima? Atrof muhit bizadi, pul ham buzishi mumkin. Endi смотря qanaqa. Agar yoshlikdan to'g'ri, nima desa bo'ladi, направление berilgan bo'lsa, o'zi odamni bilimi bo'lsa, menimcha hech narsa buza olmaydi. Rahmat katta. Xo'p, sog' bo'linglar.